Menga eng aktual mana shu savol keladi. Men sizlarga hozir biz filtr yuzimni ko'rsatyapman-ku. Nima uchun siz o'zingiz dog' yuz ketkazib olmaysiz? Bilasizlar, men yaqinda chaqaloq qilganman, beremanda bo'lgan paytda men o't qopimda dimlanish bo'lib yuzimga dog' tushgan va bu yuz menga yuzim o'sha narsaga moyildi. Va sizlar hozir ko'rib turgan yuz bu posli yuzim hisoblanadi. Ya'ni juda ham yomon tushgan paytda sekin-sekin ochartirib 7 oyda mana shu ko'rinishga olib kelganman-da. Ko'pchilik kosmetika sotuvchilarini juda ham bilmayman nima deb o'ylashadi, yuzi idealniy bo'lish kerak deydi. Aslini olganda, agar menda birinchidan sotuv uchun bu sohaga kirmaganman va mening eng katta maqsadim sepkilimni ketkazish bo'lgan. Men hozir o'zimni amaliyotimdan o'qigan, prosta kirib qolgan kosmetikachilardan ko'ra yaxshiroq bilaman-da. Nima sepkilga ishlaydi, nima dog'ga ishlaydi, hammasidan-da. Koreyada ham hali dog'ni bittada ketkazadigan narsa yo'q. Agar o'shanaqa O'zbekistonda bo'lsa, menga aytinglar, men ularni borib o'zim shaxsan reklama qilib beraman.